Salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Obuna bo'lishni unutmang. Bugun videorolikimizda Instagramdagi eng jinnicha videoroliklarni tomosha qilamiz. Videomiz ostiga like bosing, kanalga albatta obuna bo'ling. Istalgan paytda hammasi chippakka chiqishi mumkin. O'shanda hammasi tamom, kunim bitta deb o'ylaysizlar. Hech orzuying bo'lganmi? Bolaligingdanoq. I'm playing Roblox right now on this mini PC right here by GMK Tech, and it runs. Tungi soat 1:30da sen o'zingga o'zing. Siz ishdan chiqing. I can't move on. Siz katta ehtimol bilan o'zingizni boshqachaman deb o'ylaysiz, lekin ishoning, unday emas. Menimcha siz ham o'zingizni boshqalardan aqlliroq, ba'zan samimiy. Bilaman, siz tug'ilganingizdan beri point nuqta ekanligini bilasiz, lekin joylading. Ну-ка расскажи, почему ты выбрал ее, а не меня? Почему? Siz meni eplolmayapti. Bitta qo'limda Air, bittasi 17 Pro Max. Yaqinda bitta Malibu olsam, keyin bitta Toshkentdagida uy. Mobil Lola asalcha. Mobi. Yo, Mobi. Привет. I could just pull someone up to the audience and have them dance with me. Oh my god, Jonah! Get up here! Let's dance! Porro with the corner. Uydagilar tanlaganga turmushga chiqish yoki butun umr yolg'iz o'tish? Uydagilar tanlaganiga turmushga chiqish. Nimaga? Просто uydagilar o'zbekga bermaydi-da. Mani og'zimni qanday yopasizlar? Skoch bilan. Ko'rdinglar men bardakka. Okay, it's time. This can't be no hunger dropping like the NASDAQ. Yo'q, lekin rubashka bilan galstuk yarashgan ekan senga. Bilaman, o'zi menga hamma narsa yarashadi. Vaqt yarashmagan. Shunaqa vkusing bo'sirib bo'ladimi? Shunaqa bo'sirib bo'ladimi? Vkus odammi? Bor yo'q qolma shu uyingga. O'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurma. Bo'yi past bola yoki bo'yi uzun bola? Bo'yi uzun bola. Bo'yi uzun bola yoki o'ziga ishongan bola? O'ziga ishongan bola. O'ziga ishongan bola yoki rashqchi bola? O'ziga ishongan bola. O'ziga ishongan bola yoki quvnoq bola? O'ziga ishongan bola. O'ziga ishongan bola yoki boy bola? Boy bola. Don't copy my flow, no. Vai, que é no vapor. Ela cheia de calor e eu desço com fervor.
ya hozir darsdan chiqdim. Bu tomog'imdagi tumorlarim qarang. Qarang, yaxshi qizsiz bilancha tanishsa bo'ladi. Davay tanishamiz. Hozir qani ikkimiz shu yerda turibdik. To'ba. Hi, baby girl. Нихуя себе! Нихуя себе! Нихуя. Modrinku nega klubni emas? Nega bunday bo'ldi? Aşkım çok pardon. Assalomu alaykum. Emizukli va Ko'tada tushlik yo'qdek ko'rin, lekin tushlik zavod saniki bo'lsin degan. Ishlaymiz qilib o'tiribsan? Yo'q, prosta o'tiribman. Ishlaring bo'lyaptimi? O'qishlaring yaxshimi o'zi? Yaxshi, rahmat. Agar puldan muammoing bo'layotgan bo'lsa, men hamni ishlat. Kelin kuyovi ikkita so'z bilan tabriklang. Ikkita so'z bilan umrbod baxt. Boylik, sog'lik. Qani duoshdan nima? Pul, faqat pul, yana pul. Ikkita so'z. Pul. Assalom. Agar soat 8 ertalab golf maydoniga borsangiz, barcha videolaringizga like bosaman dedingizmi, ukam? Men yo'ldaman, uchmonman, golf maydoniga ko'ring. Hech shu shartni bajargim kelmadi. Yaxshimisizlar, qizlar? Qaranglar, video. Yaxshi stansiya bo'ladimi? Men tanishmayman. Kreditlarimni to'lab berasizmi? Hozir erimdan ruxsat so'rab kerak. Meni 5 ta bolam bor. Yana jinnixonadan sertifikatim ham bor. Isloh buyroq ekan shoning. Men mujikmi hazillashyapsan? Yaxshi. Zavodda o'tirishlar eshitib olinglar. Yaxshilab. Bolalaringdan qaytadi. Yaxshilab eshitib oling. Shadada o'ylanib qolishadi. Bir marketologlar, bir legendarniy odamlar o'ylanib qolishadi. Stikerni bir qatga yopishtirsam ekan, ha? Ma xoriysanmi? Sen menga qanchalik qadrliligini bilmaysan-da, jigar. Sochim to'kilib ketyapti. Men ergachasam bittasiga nasib qilaman-ku. Qolganlarchi? Bu qora ko'zlar ham bitta shuni itarib beshishyapti. Yebich zo'r bo'lyapti. Kim ishlarmi? Men. Sizda to'rtinchi toifa. Hayvonlar toifasi. Bildim. Obba, so'tni to'xta turibdi. Yebich zo'r bo'lyapti. U yonadır, bu yonadır, güzellik içinde bir donadır. Oy bittesin görüp büyük oldum ben. Boyleme. Ne kadar skeci kork. Vaqt
автосалоне «Автовилла» самые низкие цены на автомобили, поэтому мы вас будем ждать. Обязательно приходите. bo'ldi, Ahror bizni olib chiqadimi? Уже sal-pal katta. Ana endi Xo'sh do'stlar, videorolikimiz shu yerga yakunlaymiz. 1 tiyinga qimmat foydasiz videoroliklarni tomosha qildik va vaqtimizni bekorga o'tkazdik. Video ustiga like tugmasini bosib, kanalga albatta obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.